Turmush halakchiligida orzuyimning nimaligini unutibdiman. Esimga kelib edi, hozirgi o'zimni taniyolmay qoldim. Hammaga yaxshi bo'laman deb o'zimni yo'qotib qo'yibdiman. Qo'shimiz turilgan, chiroyidan horg'inlik chiqib turgan bu odam rostilla manmi? O'tgan kunlar jabrini, yuragingning sabrini, yaqinlaring qadrini bilarsan 40dan o'tganda. Rayhonlarning atrini, muhabbatning dardini, farzandingning baxtini bilarsan 40dan o'tganda.